100 million bo'lsa, счёт ni olib ketsa bo'ladi. Olib ketsa bo'ladi, обязательно. Inom obunachilar, 100 million bo'lsa, shu счёт ni olib ketsanglar bo'ladi. 2 kunlik mashina. 2 kunlik mashina. Telefon. 250. 250 million. O, Kelishamiz. Kelishmaydi. Variantlarni. Avto. Turib beraymi narsalarni. Endi ko'ramiz. Bu yaqin ustida kelishasiz. Gaplashamiz avval. Telefon nomerini ayting. Yaxshimisiz, chakkanmiz. Yaxshimisiz? Ha, bu yerlar ham ishlanadi. Havo. Hozir bir ko'rib turganingizdek remonti bitib turibdi, malak ishi. Xudo xohlasa, akkuratniy qilib, malak chiqishga klientga muammo orttirib, chiroyli qilib tortib beramiz. Ha, bu endi bu malarkilarni ziyon yetirmay shunday ishlanib ketaveradi bu. Havo, masalan, drellarni brak etib, endi malakga ish lishni muammo orttirmay, uyni egasini orttirmay, chiroyli qilib ishlab berib ketamiz. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, obunachilar 8-iyun 2025-yil 4 kun mashina bozoriga keldik obunachilar. Bugungi narx-navochik birgalikda ko'rib chiqamiz. Spark 2016 necha kun yurgan kraskasi? Kraskasi krelda bor, yon taraf krelda, kapotda bor. Krel kapotda bor. Unchalik strashli emas, yarmi bundada. Keyin eshikni aryon taraf krel bormi? Ha. Shuni ustida bor. Strashli emasmi? Yo'q. Tekshirib olaversizlar. Tekshirib olaversin, udar bo'lmagan. Udar bo'lmagan. 2016 modeli? 2016. Shunda bunda bor ekan. Strashli emas edi. Tekshirib ko'rib olaverasizlar. Alloh. Salonlarini akkuratniy ekan. Psixol, yo'l, polik bor. Monitorlar bor. Do'stlar, kanalda yangi obuna bo'lamiz. Bir like bosib qo'yishni unutmaymiz. Spark psixollari zo'rdan ekan. Necha yurgan edi? Yurgancha edi? 18300. 18300 yurgan ekan salonlarni ko'rib. Puloncha deymiz buni. 70 dan kelishib beraman. 70 milliondan kelishiladi. Havo. Variantlarni? Variantlari naqd og'a. Variantlari naqd. Telefon nomer 93 dan 200 00 38. Largus. Nechanchi yil bu? 2014. 2014 presep bilan sotiladi. Presep bilan birga. 2014 necha kun yurgani? 440.500. 440 ming yurgan. Kraskasi bor. Kraskasi bor. Bir düzelttirmabdilar buni. Kraskasi. Ma metanmi, propanmi? Metan. Balonlari. Salonlarni. Metani bor. 80'lik metan. Presep ham bor yana. Presep dokumentmi? Dokument. Zavod ekan, dokumentlar ham bor. Necha so'm deymiz buni? 70 ta tutmiz kelishib beramiz. Presep bilanmi? Presep bilan 70. Yana kelishamiz ustida. Variantlarni? Variantlarni naqd. Naqd pul. Naqd pul. Telefon nomer 95lik 237 99 22. Naqd pul ustida kelishamiz. Preseplar bilan obunachilar dokumentlarni. Largusimiz. Kaption ayting. Captiva yili 13. Captiva 2013-yil. 3-4 qilingan. 3-4 ishlanganmi? Necha kun yurgan kraska? Yurgani probegi 106 ming bo'ldi. 106 ming. Kraskasi toza. Kraskasi javob. 106 ming. Balonlar toza ekan. Balonlar toza. Avtomat. Lyuki va glonini. 106 ming yurgan salonlarning ko'rinishini. Chexol polik bor. Salonlari. Metani 2 gaz balon 65 litre. Metani bormi? Bor. Qani, metanni аккуратно etib qo'yilgan ekan. Mana, obunachilar, metan bor. Sotganmiz, necha so'm deymiz? Buni 160 aytib turibmiz, kelishamiz. Aytilishi 160. Ava, aytilishi 160. Kelishiladi. Ava, O'zbekiston mashinalarini barter bor. O'zbekiston mashinalarini barter ham bor. Ava. Durib beraymi endi narsalarni? Endi ko'ramiz. Bu yaqin ustida kelishasiz. Gaplashamiz, ava. Telefon nomerini ayting. 99lik 717 14 87. Jitovrdan boshlasak, Jitour nechanchi yil bu? 23. 2023 bu. Yurgani краска si. Краска родной 31 yurib turibdi, panorama lyuk. Краска родной. Краска родной. Javob. Javob. Panorama. 30 ming yurgan? 31 ming. 31 ming yurgan. Bolalar. Qanchalik plan bolalar? 20lik boqchilar. Salonlarni. Salonlar panorama. Necha so'm bu? 250. 250 million. Ava. Kelishamiz. Kelishmaydi. Variantlarni. Avtokredit bor, barter bor. Yetib bersa qarashga qilib beramiz. Avtokredit ham bor, barter ham, yetar etmashina Ava. Qarashga ham bor. 250 million. Telefon nomer? 91lik 266 06 86. Tiko, nechanchi yil? 2000. 2000 yilmi? Qarama yili shu 2000 yil chiqqan motori. Motor Hadovoy. Remontdan chiqqan. Remontdan chiqqanmi? Qachon remont etilganini bilmayman lekin. Remont etilgan ish qilib. Ruxsat yo'q. Расход i yo'q mashina. Benzinda yuribdi. Benzinda. 2000 yildan ismi? Обслужить etilgan. Обслужить etilganmi? Siliklari yo'q mashinada. Yana hali profil ham qo'yilmagan. Qiyinchilik ko'rmang. Hali Profil ham ichindagi qo'yilmagan. Spidometr hamma narsasi ishlab turibdi. Чехол ni tozadan qo'ydim. Necha yurgan bu? 513 mi? 513. Shunda bellar ham sinib tushmagan. O'ziniki. Tigolada sinab Teyinda tushirdi. hali profil ham qo'yilmagan. Teyin ham tushirilmagan. Ha, profil ham qo'yilmagan. O'zini ana дорожка lari bilan turibdi zaten. O'zini дорожка lari, salonlari. Bular ham yine o'zi ko'tariladi. O'zi ko'tariladi, ishlab turibdi. Ishorni, главный ishorlarni tushirib bering. Заводской turibdi mana. Zang pang tushmagan. Butun. Jiqirdi, piqirdi yo'q mashina. Puli nechami? Pulini 20 million aytib turibman, kelishib beraman. 20 million. Ava. Kelishamiz. Ava. So'ng 99-yil bir oq Tiko ham bor. 99 7 million so'm bo'lsa berib beraman. Uyda 7 million ham Tiko bormi? Ava. Obunachilar, yana 7 million. 99-yil oq цвет benzinda yurib turibdi u ham. 7 million. Ava. Mijigarlari ishlab. Ondan ham kelishadimi yo birovdan 7 mi? 7dan sal qaytib beraman. Obunachilar, 7dan ham qaytaradi ekan. Motori toza remontdan chiqqan, akkumulyatori paket u ham. Telefon nomerini ayting. 94lik 389 92 62. Shunda 7 million ham bor, buni puluncha? Buni 20 dan kelishib Bu beraman. 20 dan kelishiladi. Arg'i 7likni ozgina kuzovida ish bor, ya'ni zanglarni ishlatib beradi. Hozirgi ishi bor. 7 dan ham kelishamiz. Чехол i paket u ham. Чехол i paket ekan. Tiko, Spark qancha yil? 2020. 2020 necha kuni yurgan краска? 16 ming пробег. 16 ming пробег mi? O'z plusi. Ish bir qayerda bor. Bir qayerda bor deysizmi? Toshkentda yo'qmi? Javob. Benzinda metan qo'yilmagan. Pulunchami? Metan bo'lib qaytib beramiz. Pulni 105 deymiz. 105. Ava barter bor, bankaga beramiz, yetmasa qarashamiz. Barter yetar yetmasa qarasham, hamma vaj bor. Ava. Yurganda bering. Uchastka bo'lsa barter ham ataman. Uchastka bo'lsa barter ham ketaman. Ava. Yurgancha bering buni? 16 ming. 16 ming. Telefon nomerini ayting. 88 059 11 81. Nechanchi yil bu? 2009. 2009 necha yurgan kraska? Kraskasi bir xato sevildi deb aytdi vaqti 22-yil. Ha, siz ham Men o'zimda hech narsani ishlaganim. Siz ham birovdan olmadingiz. Bir odam vaqtda bir qator sapilgan edi. Lekin sizga gap hech ishlanmadi. Biroq mashina kontochkada hamma yeri. Hamma kontochkada. Javob berdi. Ходовой. Motor satorda rasod yo'q-ku, ходовой. Yo'q, metandan 23 ta qo'ydim o'zim. Ha, 23 ta o'zingiz qo'ydingizmi? Toza qo'ydim. Propanda yurgan shu. Bolalar toza. Chexoli ham poliki bor. Sog'lom ko'rinishida. Necha yurgan dedingiz buni? 214. 214 knopka aynalar. Full lyuks. Full lyuks. Orqalari ham kontochka. Kontochkami? Maylanib. Maylab qo'ysa ekan buni. Zang emasin deb. Shunda buncha so'm deymiz buni? 52 so'm deymiz. 52 million. Kelishamiz. Variantlar ne? Variant yo'q. Variant yo'qmi? Naqd. Naqd. 52 kelishamiz ustunda. Telefon nomer 94 dan 455 59 58. Bo'stonli mashina. Bo'stonli mashina. Ha, Cobalt. Mexanik deysizmi buni? Mexanik. Nechadan yili? 23 24. 23 24. Bolalar toza. Go'sht balon qo'yilgan. Qani yurganicha? 6000. 6013 kilometr yuribdi. Pokoleniya metani bor. Ha, metan ham bormi? Pokoleniya metani. Ko'pchilik obunachilar mexanikka qiziqasalar, mexanik 6013 kilometr yurgan, pokoleniya metan gazlar. Ha, pokoleniyasi neda bu? Ha, bu yondagini. Salonlar. Qancha so'm deymiz buni? Buni 165 aytamiz, kelishib beramiz. 165 million. Metallari bor. Metani bor, bo'sh baloni bor. Nomerlar ham bor. Kelishamiz. Bor, hammasi bor. Aytilishi 165. Kelishamiz variantlarning. Variantlar avtokredit bor, barter bor, o'zbek mashinalarining. Agar yetar yetmasi bo'lsa, qarashamiz bir oy. Ha, yetar yetmasa qarashim ham bor. Qarashim ham bor. Telefon nomeri 97lik 082 9077 90lik 702 2342. Obunachilar, mexanika qiziqqanlar ham yeri родной javob. Родной javob. Kilometrini libo yer olib tekshirtirib ko'rib olasizlar. Mana obunachilar, haloq bor tekshirtirib bo'lib, undan keyin savdolashsam men rozi. Ha, tekshirtirib bo'lsin savdolashaversin. Mashinani berib usta o'zi tekshirib kelsin. Ma'qul desa pulni so'ng sanayversin. Kelishaveramiz. Telefon nomerini aytdik, obunachilar, variantlar bor. Damas. Nechanchi yil? 23. 2023. Necha ming yurgan kraska? 36 ming yurgan rodnoy kraska. 36 ming yurgan. Rodnoy kraskami? Javob. O'runlar. 36 ming yurgan salonlarini. Metani bor. Puluncha mana? 90 million kelishib beramiz. 90 million. Ha, kelishamiz. 10 million bo'lsa kreditga chiqarib beraman. 10 million bilan minib ketsa bo'ladimi? Ha, polni hamma narsasi ichida. Hamma o'z ichida. 10 million bilan obunachilar minib ketsanglar bo'ladi ekan. Telefon nomer 94 594 75 77. Variantlari bor axir. Ha, barter sarker ham bor. Nexia nechanchi yil bu? 2016 ichki yurgan kraska. Kraska kirdi. Kapotda petna bor. Kreda kapotda petna bor. Страшно emas. Yo'q. Tekshirib olaversin. Ha, o'zim detallari. O'zini detallari. Balonlari. Bo'sh balon, to'rt bo'sh balon. Salonlar. Yurgan 131 ming yurgan. Salonlarni. Puluncha buni? Puli 83 million. Ana ustida kelishamiz. 83 million so'm. Ustida yana kelishamiz. Hava. Variantlari? Variant barter bor. Yetar etmasa bo'lsa 10-15 million unga qarasamiz bir oylik. Yetar etmasa bir oylik. Ha. Telefon nomer 94 706 42 42. Mana obunachilar. Nexia 2 qancha? 2013 yurgan kraska. Yurgani 122 ming, kraskasi bor, bilmaydi juda 15-20%. 15-20% bor, страшно emas. Tekshirib olaverasizlar. Tekshirib olaverasizlar. Bolalar toza. Salonlarni. Oynani knopka. 1.6 lyuks konditsioner. 1.6 mi motor? Lyuks konditsioner ishlab turibmi? Necha so'm deymiz buni? 55 million deymiz, kelishib beramiz. 55 million. Ustida kelishiladi. Ustida kelishamiz. Telefon nomer 97 650 88 37. Econox nechanchi yil bu? 2020. Nechik buni yurgani, kraskasi? Yurgani 87 ming, kraskasi rodnoy. Balonlari toza, ta'mirga ruxsatnomasi bor. Ta'mirga ruxsatnoma, balonlar toza, yurgani 87 ming. 87 ming, o'zini halol yurgani. Kraskasina javob. Kraskasina javob. Ko'rsatib, probekini ko'rsatib olaveradi. Balonlar. 87543 kilometr yurgan ekan. Salonlarni ko'rib turibsizlar, akkuratniy. Lyuki boyna panorama. Mashinada rasxodi yo'q. Rasxod yo'q. Rasxod yo'q mashinada. To'g'ri, benzinni solib haydab ketaveradi. Sizni podpischiklaringizda bir polni bak benzin ham bizadan. Bizning kanaldan kelsalar. Ha. Kelishib olsalar. Ha. Polni bak benzin ham qo'yasizlar. Polni bak benzin 92. 92 dan? Ha. Yine obunachilar podaroksilari. Necha so'm deymiz buni? 300 million deymiz. 300 million. Ha. Kelishamiz. Variantlari ne? Variant kredit bor, barter bor, yetmagandan qarashib bor, hammasi bor. Polni telefon etib nataradi. Hamma varianti bor. Barter bor. Kredit ketaveradi. Ketaveradi. Telefon nomer 99 950 93 13. Yine obunachilar Econox 2020 ham yana 100% javob dedi. Xalq yana qarab tekshirib olsanglar bo'ladi ekan. Ta'mirga ruxsatnomalar ham bor hamma joyda. Cobalt qancha? 2 kunlik? Ha, oqshom olgan chiqib salondan shu 8dan burun. 2 kunlik Cobalt. Shot shunday, nomer olma. To'g'ri berib salondan kelib tekshiring. 32 kilometr yana. To'g'ri berib salondan kelgan. Salonni islar bilan turibdi. Necha so'm deymiz? 162 million aytamiz. 162 million. Ha. Kelishamiz. Xudo xolasa naqd bo'ladigan bo'lsa kelishamiz, ikkilamchi kredit ham kelishamiz. Aling uni Duraymon bor, 100 million puli bo'lsa, qonunni 2-3 oy bo'lib beramiz, lekin u so'ylashamiz uni o'zaro. Ustunda. Uni ustida kelishamiz. Ha, kelishamiz uni. 100 million bo'lsa, shotni olib ketsa bo'ladi. Olib ketsa bo'ladi, обязательно. Ina bunaqa 100 million bo'lsa, shu shotni olib ketsanglar bo'ladi. 2 kunlik mashina. 2 kunlik mashina. Telefon 97 660 06 36. Ina bunaqa 100 million 2025 Cobalt'ni olib ketsanglar bo'ladi.